sankt peterburgda atrof muhit himoyasi bilan shug'ullanuvchi grien piss tashkiloti gazpromning arktikadagi neft platformasiga qarshi aksiyasidan so'ng qo'lga olingan a'zolarini ozodlikka chiqarish uchun garov puli yigqqanini e'lon qildi har bir kishi uchun to'lanadigan garov ikki million rubl qilib belgilangan sentyabrda o'tgan aksiyadan beri hammasi bo'lib o'ttiz kishi qo'lga olingan ular orasida grienpis faollari jurnalistlar bor afg'oniston poytaxti kobulda yigirma birinchi noyabr kuni o'tkaziladigan jirg'o oldidan xavfsizlik choralari kuchaytirildi qabilalar oqsoqollari va boshqa mahalliy yetakchilar qariyb uch ming kishi ishtirok etadigan xalq kengashida ikki ming o'n to'rtinchi yil oxiriga borib afg'onistondan aqsh qo'shinlari chiqib ketganidan keyin mamlakat xavfsizligini ta'minlash masalasi muhokama qilinadi rossiyaning krasnodar o'lkasi sudi shu hududda joylashgan kushevskaya stanitsasida uzoq yillar harakat qilgan sergey sapok va yana ikki kishini umrbod qamoqqa guruhning boshqa ikki a'zosini yigirma yillik bir kishini o'n to'qqiz yillik muddatga ozodlikdan mahrum qildi mazkur guruh birdaniga o'n ikki kishini shu jumladan to'rt bolani o'ldirgani xabar qilingan pokistonning kvetta shahrida mamlakat o'quv yurtlarida keng qo'llaniladigan yani jismoniy jazoga qarshi uch hafta davom etgan kompaniyani talabalar maxsus insenirovka bilan yakunladi jismoniy jazoga qarshi kompaniyaga xalqaro se the children tashkiloti hamda balujiston viloyatidagi uch mahalliy tashkilot homiylik qildi